bu strategiya o'ylaymizki, qo'mitani o'z oldiga qo'ygan maqsadlarini yanada rivojlantirishga, xorijdagi vatandoshlarimiz bilan hamkorlikni kuchaytirishga, shu bilan birga chet elda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz orqali O'zbekiston madaniyatini, fan san'atini, shu bilan birga xorijiy davlatlarda bilan amalga oshirgan tashqi siyosat yo'nalishini, shu bilan birga millatlararo munosabatlar sohasida amalga oshirgan davlat siyosatini targ'ib qilishga, shu bilan birga o'zbek xalqining boy madaniy merosi, tarixi, urf-odatlarini, an'analarini targ'ib qilishda va ularga ko'maklashishda, qolaversa xorijda O'zbekiston san'atini, madaniyatini targ'ib qilish, O'zbekiston madaniyat kunlarini nishonlash, O'zbekistonni chet ellardagi vakolatxonalari orqali vatandoshimiz vujudga kelayotgan muammolarni bartaraf etish, ularning muammolarini o'rganish va tizimli tahlil qilish orqali bu strategiya qo'mitaga alohida bir vazifalarni belgilab beradi.